Ijtimoiy tarmoqlarda O'zbekiston Milliy universitetida bahosi million dollar turishi taxmin qilinayotgan kitoblar yo'qolgani va ta'lim muassasasining mutasaddilari bu borada izoh berishdan qochayotgani haqidagi xabarlar ko'pchilikni e'tiborini tortdi. Bosh prokuratura matbuot bo'limi boshlig'i Hayot Shamsuddinov ham o'zining Telegram'dagi sahifasida ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilingan 13-15 asrlarda yozilgan o'nlab nodir qo'lyozmalarning universitet kutubxonasidan yo'qolganligi haqidagi holat yuzasidan Bosh prokuratura tomonidan o'rganish ishlari olib borilayotganini bildirgan. Ijodiy guruhimiz mazkur holatga aniqlik kiritish maqsadida O'zbekiston Milliy universitetiga borib, vaziyatni yaqindan o'rganishga harakat qildi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan xabarlarda aytilishicha, 2018-yilda O'zbekiston Milliy universitetida kapital ta'mirlash ishlari amalga oshirilgan. Bir yil cho'zilgan ta'mirlash ishlari davomida nodir qo'lyozmalar saqlanuvchi universitetning tarix muzeyidagi ashyolar tipografiya xonasiga ko'chirib turilgan. Lekin universitetning asosiy binosi va muzey xonalari ta'mirlab bo'lingandan keyin ham muzeydagi ashyolar, xususan nodir kitoblar va qo'lyozmalar o'z joyiga qaytarib qo'yilmagan. Shuningdek, maqolada nodir kitoblar va qo'lyozmalar saqlanuvchi yotgan muzey 3 yildan buyon qayta ochilmayotganligi sabab u yerdagi qimmatbaho va o'ta nodir hisoblangan 100 dan ortiq kitoblar sotib yuborilgan bo'lishi mumkinligi ta'kidlangan. Internet nashrining bildirishicha, yo'qolgan qo'lyozmalar ichida eng qadimiy va qimmatbaho hisoblangan 3 ta asar juda noyob ekan. Bular Abu Muhammad ibn Abu Bakr Sobuniyning 1262-yilda fors tilida yaratilgan Kitobul Kifoya fil Hidoya nomli qo'lyozma asari, Sharofiddin Ali Yazdiy tomonidan bitilgan Muqaddimai Zafarnoma kitobining 15-chi asrga oid dunyodagi ikkinchi qo'lyozma nusxasi, Alisher Navoiyning to'liq Xamsa dostoni va Lisonut Tayr asarlari ko'chirilgan va tilla suvi yuritilgan 19-chi asrning birinchi yarmiga tegishli qo'lyozma. Holatni o'rganish maqsadida ijodiy guruhimiz bilan universitetga borganimizda mutasaddilar ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan xabar yolg'on ekanligini bildirishdi. Ta'lim muassasasining vakillari jurnalistlarga 4 dona qadimiy kitobni ko'rsatib, bular aynan yo'qoldi deb taxmin qilingan asarlar ekanligini ta'kidlashdi. Bu kitoblar ijtimoiy tarmoqlarda yo'qoldi deb taxmin qilinayotgan qo'lyozmalar ekanligini izohlab beruvchi mutaxassisning fikrini so'raganimizda, bu haqda sal keyinroq ma'lumot berishlarini bildirishdi. Biz bu haqda kelgusi ko'rsatuvlarimiz orqali batafsil ma'lumot beramiz. Nodirbek Shamsiddin, Asror Ibrohimov, Yoshlar.